Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz. Men Surxondaryo viloyati Muzrobot tumani Navruz mahallasida Islom Karimov ko'chasi 59-uyda yashayman. Ahmedova Gulnoz Rafatovna 1991-yilda tug'ilganman. Oilaliman, bir nafar farzandim bor. Turmush o'rtog'im bilan 2019-yil dekabr oyidan boshlab birga yashamaymiz. Qonuniy zaksimiz bor, lekin qonuniy ajrashmaganmiz. Ularning turmush o'rtog'imning ota-onasi birga yashatgani qo'ymaydi. Mahalla raisimiz, Navruz mahalla fuqarolar yig'inining raisi Ergash Asadovga yordam so'rab borsam, u o'zini xuddi o'zini xususiy korxonasida o'tirgandek muomala qiladi. Senga yordam bermayman, seni onang tadbirkor, senga onang yordam bersin deydi. Haqiqatan ham meni onam tadbirkor ayol. 6 ta farzandni ham ona ham ota bo'lib, voyaga yetkazib, uyli joyli qilib o'qitgan. Mana shu uyimning qurilishida ham onamning hissasi katta. O'zim mana shu joyda sotib olib, o'zim uy qurganman. Mahalla tomonidan yordam so'rab borsam, senga yordam yo'q. Bor qo'lingdan kelganini qil degan deb qo'pol muomalada bo'ladi. U xususiy korxonasida o'tirgani yo'q. Mahalla fuqarolar yig'inida o'tiribdi. Xalqni manfaatini o'ylash kerak, xalqni eshitadigan odam bo'lish kerak. Lekin u o'zini xuddi xususiy korxonasida o'tirganday muomala qiladi. Mayli, agar shunchalik muomala qilishni bilsam, 100 ta 200 ta o'rinli bitta korxona qurib qo'ysin, xalq ham manfaatdor bo'ladi. 100 ta 200 ta xalq ham ishli bo'lib qoladi. Maslahatchisi Hayit va Diloramga yarashtirish ishlarini ko'rib boring desam, mendan so'rab turmush qurganing yo'q. Bor, o'zing nima qilsan qilaver degan. Keyin men sekin kovlab boshlayverganimdan keyin Fatima opagacha borganmiz. Fatima momo u ham o'zlaridan soqit qilib shunchaki yarashtirish nima deydi? Qat'iy choralarni ko'rmagandagin shunchaki yuzaki o'tkazib qo'ygan. Men yaqinda bilsam, o'sha shaxsiy Fatima momo bilan onamga nisbatan shaxsiy adovati bo'lganligi sababli o'sha yarashtirish ishlarini qat'iy ko'rib chiqmagan. Men Ergash Asadov, Navruz mahalla fuqarolar yig'inining raisi Ergash Asadovdan yer o'zimga tegishli bo'lgan yerni tekislab berishda yordam so'rab borgandim. Men undaqa senga yordam qila olmayman. Meni qo'limdan kelmaydi. Senga onang yordam bersin deb har doim menga qo'pol muomalada bo'ladim. Men Hayit va Diloram esa meni erimning bunday olganda ulfati. Ular birga har doim xo'jayinim Qurbonov Sardorbek ishlab yurganda har doim ichib yurgan. Ichib yurganligi sababli meni har doim turmush o'rtog'imning tarafini oladi. Lekin ota-onasi yashatmaganligi sababli bilan erim bolasini yaxshi ko'radi, kelib turadi, telefon qilib turadi, lekin bunaqa oziq-ovqat tomondan yordam bermaydi. Faqat keladi, bolasini ko'radi, keyin meni har doim atabimga tegadigan gaplarni gapiratdagin ketib qoladi. Uni yashash maqsadi bor, lekin ota-onasi norozi bo'lib, o'sha bosim orqali bir narsalar deb gapirib, yomon gaplar gapirib o'tirganligi sababli biz birga yashamaymiz. Mayli, birga yashatmasakan alimenti vaqtida to'lasin. Qonuniy ajrashish kerak bo'lsa, qonuniy ajrattirsin. Men ham o'zimni kunimni o'zim ko'rib ketishni xohlayman. Ergash Asadovga borib murojaat qilsam, men ham deydi, ikkita yetimni boqib o'tiribman-ku deydi. Hurmatli Ergash Asadov, men sizga o'xshab harom yeyishni bilganimda men o'zimni ham boqardim, bolamni ham boqardim. Turmush o'rtog'imni ham ana shu uyimga olib kelib, hamma narsasi kam ko'stsiz boqib o'tirgan bo'lardim. Lekin Xudoga shukr, onam
bizga shunaqa tarbiya bergan, yolg'on gapirishdi, gapirmagin, birovni haqqini yemagin, birovni ko'nglini og'ritmagin. To'g'ri gap bo'lsa, betiga aytgin deb o'rgatgan. Biz mana shu islom mana shu ko'chalarimizga Islom Karimov ko'chasi berilgan. Lekin bu ko'chalarni ko'rsangiz, o'ngirab yig'lashdan nariga o'tmaysiz. Yo'llarimiz tekis emas. Tikonzorlar bo'yotibdi. Har bir mana bu g'ishlarni tagini kovlab ketsangiz, chayon ilonlar chiqadi. Kechqurun tikratikonlar rosa ko'p izg'iydi. Bu kelajagimiz bundaqangi tikonzorlarni, toshloq joylarni, bir xunuk ko'chalarni ko'rib, dunyo qarashi qanday qilib go'zal bo'lishi mumkin? Bizga bir mahalla qarashmaydi, ko'chalarimizni tekislatmaydi. Mana kerak bo'lsa ariq suv yo'q. Ariq suv bo'lmaganligidan hamma joy qurib ketgan. Mana bu uylarni ham egasi kelmaydi. Uje taxtalariga qurt tushib ketgan, qurt yeb boshlagan. Chunki odam yashamaydi, suv yo'q. O'sha uchun qurt yeb ketgan. Ana u yoqda bir ikkita uyda shunaqa suv bo'lmaganligi sababli qurt yeb ketgan. İçimlik suvi umuman yetib kelmagan. Umuman mana bu yoqda musurxonani har doim mana bu yerda bitta ariq, mana bu xamsiyamiz ariq kovlab ariq o'tkizgandi, lekin har dushanba musur mashina keladigan ariqni ko'mib ketadi. Ana bu tomonda na ariq suv bor, na ichimlik suv bor. Men har doim ishimni hokimiyat orqali bajaraman. Lekin mahallamiz tirik bo'lib turib, biz hokimiyatga yugurib ishimizni bajarsak, bizga mahallaning nima keragi bor? Mahalla bizdan xabar olmasa, yordam bermasa, biz hamma ishlarimizni hokimiyat orqali yo tepalarga chiqib hal qilsak, bizga mahallaning nima keragi bor? Shuning uchun mahallani yopib tashlasin, biz hammamiz o'sha hokimiyatga boramizmi, viloyatga boramizmi, respublikaga boramizmi, ishimizni hal qilaveraylik. Ikkiga mahallaga ham nima dedim? Oilasi butun, bundaqa oilasida kamchiligi yo'q, muomala madaniyati bor. Nima deydi, bir iymonli, insofli insonlarni qo'shlaringizni so'rab qolamiz. Bu sizga qilayotgan shikoyatim yerda qolmasligini qolmasin deb sizga murojaat qilyapman va qolmaydi, shikoyatlarim yerda qolmaydi deb umid qilaman. Bizni eshitganingiz